Assalomu alaykum, e'tiboringiz markazda o'zining so'nggi yangiliklari va ma'lumotlariga Sport News informatsion dasturi. Bugungi dasturimizda Rossiyada yaxshi o'yin ko'rsata boshlagandan so'ng Italiyaga yo'l olgan hamyurtimiz Eldor Shomurodov Jenoada bir mavsum juda chiroyli o'yinlar ko'rsatib bordi va unga omadi kulgan holatda Romadan taklif bo'ldi. Romadagi taklifni qabul qilgan hamyurtimiz Eldor Shomurodov mavsum boshida yaxshi o'yin ko'rsatdi, ammo o'yinda maydonda kam vaqt o'tkazganligi sababli Jose Mourinho tomonidan ko'proq o'rindiqqa miqlangan hamyurtimiz Eldor Shomurodov ijara asosida Spetsiya jamoasiga o'tkazilgan edi. Ammo-lekin Spetsiyada ham u darajada omadi kulmayotgani hamyurtimizga bugun boshqa bir jamoadan taklif bo'ladiganga o'xshab turibdi. Hamyurtimiz Eldor Shomurodov uchun turk klubi taklif bilan chiqadi. Italiyaning Spetsiya klubi safida mavsum yakuniga qadar ijarada harakat qilayotgan hamyurtimiz Eldor Shomurodov yozda Turkiya chempionatiga yo'l olishi mumkin. Turkiya ommaviy axborot vakillarida yozilishicha Trabzonspor mavsum oxirida Romaga Shomurodovni sotib olish huquqi bilan ijaraga olish taklifini yuboradi. 27 yoshli hamyurtimiz Eldor Shomurodov Italiya chempionatida bu mavsum 17 ta o'yinda bitta gol urdi, yana uning hisobida bitta sariq kartochka bor. Eldorning Roma bilan amaldagi kelishuvi 2027 yilgacha tuzilgan. Mayli nima bo'lgan taqdirda ham biz hamyurtimiz Eldor Shomurodovga faoliyati davomida omad tilagan holatda keyingi videoroliklarda ko'rishguncha xayr, sog' bo'ling, salomat bo'ling.